Andijon tumanida viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati probatsiya boshqarmasi boshlig'ining sayyor qabuli bo'lib o'tdi. Bunda probatsiya hisobida turib jazo muddatini o'tayotgan shaxslarning murojaatlari eshitildi. So'nggi yillarda mamlakatimizda jazoni ijro etish tizimini takomillashtirish, qayta jinoyat sodir etilishining oldini olish maqsadida mahkumlarni axloqan tuzatish va jismoniy moslashtirish ishlarining samaradorligini oshirish yuzasidan kompleks chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Dastlab probatsiya boshqarmasi boshlig'i hamkor tashkilotlarga tizimda olib borilayotgan ishlar, mahkum va mahkumalarni bandligini ta'minlash, qayta jinoyat sodir etmasligi borasida muntazam profilaktik suhbatlarni o'tkazib borish orqali natijadorlikka erishish bo'yicha o'z fikr mulohazalarini bildirib o'tdi. Shuningdek, sohaga oid chiqarilayotgan farmon va qarorlar ijrosini muddatida ta'minlash borasida birgalikda olib boriladigan vazifalar belgilab olindi. Uchrashuv doirasida bugun jazo muddatini o'tab kelayotgan shaxslar bilan ham ochiq muloqot tashkil etildi. Bunda jinoyat sodir etgan shaxslarni kelgusida to'g'ri hayot yo'lini tanlash bo'yicha tushunchalar berib o'tildi. O'z o'rnida nazorat ostidagi shaxslarning ham fikrlari, murojaatlari eshitilib, muammolariga yechim topildi. Aytish kerak, hamkorlikda o'tkazilib kelinayotgan bunday muloqotlar jinoyatchilikni oldini olish bilan birga mahkumlarni qayta jinoyat sodir etmaslikka, eng muhimi ijtimoiy hayotga moslashtirishda alohida ahamiyat kasb etadi. Bir necha nazorat ostidagi shaxslar ishga joylash masalasida murojaat qildi, murojaati bartaraf etildi. Nazorat ostidagilar bundan tashqari hayotini yo'lga qo'yish masalasida kredit olish bo'yicha murojaat qildi. Murojaati eshitilib, ijobiy yordam berildi. Shu o'rinda Andijon tuman probatsiya xodimlariga, inspektorlariga kelgusida yo'nalish bo'yicha manzilli ishlash bo'yicha alohida topshiriqlar, ko'rsatmalar berildi. O'tkazilgan tadbir doirasida profilaktik hisobda turgan hamda ishsiz fuqarolar uchun mehnat yarmarkasi ham tashkil etilib, unda tumandagi mavjud korxona, tashkilot muassasalar o'zlaridagi mavjud bo'sh ish o'rinlari bilan ishtirok etdilar. Mana shunday hamkorlikdagi uchrashuv muloqotlar hududlarda davom etmoqda.